Hayit bayrami. Arafa kuni hammanikida osh qilinardi, a? Yema qalamchasini, yomon bo'ladi. Hamma uyda osh qilinishini bilib turib ham bir-biriga osh chiqarilardi. Osh olib chiqilgan idish ham hech qachon bo'sh qaytmasdi. Oyim beraverdilar. Rahmat. Bu ham osh ekan u. Uzoqdagi qarindoshi uyiga osh olib borish unchalik yoqmasdi. O, Karim tog'amnikiga men olib boraman. Ya, men olib boraman. Agar u ko'p hayitlik beradigan qarindoshing bo'lsa, borish hattoki talash bo'lardi. Ertasi kuni har xil oshlardan iborat mix oshni oying isitib, vaqtli nonushta tayyorlardi va bu oila davrasida boshqacha ketardi. A? O'sha kuni eng qiziydigan joy bu qo'y bozori bo'lsa kerak. Aka, bu kichkina-yu. Ukam senga so'yganimi yo uylanmoqchimisan? Umrida supurgi ushlamagan ayrim qizlarga o'sha kuni o'zini ko'rsatib olishga imkoniyat tug'ilib qolardi. Assalomu alaykum. Ko'ring aka, bo'ldi, nima qilyapsiz? O, sen necha pul yig'ibsan? Mashincha. Mana buning ikkita qilib beraymi? Mana, bu ikkita pul zo'rda bu. To'plagan hayitligimizni hisoblab bir-birimizga maqtanardik va 10 ming pulimizga 100 minglik plan qilardik. Va baribir oxirida oladigan narsamiz aniq. Xo'rozqand, olmaqand, bodroq va hokazo. He, baribir bolalikdagi bayramlarni fayz boshqacha bo'lardi, a? Nima deylar? Yoshlik sani o'ylamagan kim. Dadangga aytib qo'y, yoshiga yarasha qiliq qilsin. Oyingga aytib qo'y, o'zini olmasin. O'g'lingni xonasidan topib oldim. Ichyapti shekilli, a? Aytib qo'y, agar yana bir marta ko'rsam o'tiradi. Ha? Uyda hech qayerga chiqmasdan. O'g'lim, tez qarab, yugur, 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 yugur. Ha? Ha, oyi, tinchlikmi? Dadangga ayt, hozir serialim boshlanadi. Pultni bersin. Ma, o'zing berib qo'y. Man qara, men xotiningga aytib qo'y, kechqurun sekinroq baqirsin. Bo'lmasa nevaralaringizga aytib qo'ying, vaqtida uxlasin. Oyingga aytib qo'y, arazlamasdan joyida yotsin. Dadangga aytib qo'y, xohlagan joyimda yotaman. Voy, taksiga ketmay tursin, narsam qolib ketibdi. Ey, oyingga ayt, o'zi shoshilyapmiz, kech qolamiz. Uydagilaringizga ayting, tortishavermasin. Oyi, keliningizga ayting, вообще aralashmasin. Uff, G'oppor aka, bularga ayting, hammasi tez mashinadan tushsin. Sudralmasdan tezroq yuring. Ana uni qara. Ho'kizday erkak cho'chqaga o'xshab velosiped haydab olgan, yonida bechora xotin piyoda ketyapti. O'l, so'qim. Ey, latta! Velikni xotiniga mindirib qo'yib, o'zi duxini berib piyoda ketyapti, so'tak. Qum. Ossang bo'lmaydi, men buncha og'irsan ha. Odam befarasat bo'lsa ham qiyinda. Velik bechora sinib ketaman deyapti, ana ikkalasi yalpayib cho'chqaga o'xshab o'tirib olgan. Mol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapirmayman deyman, majbur qiladi. Tayyor velik turib, ikkita tupoy piyoda ketyapti. Ha, qo'y kallalar.